Boshlang. Moshina 15 million deyapmiz. Yili 97. Motori yaxshi, garantiyali. Korobkasi yaxshi. Мелкий remontlari bor. Katta remonti yo'q. Ozroq kami bor. Nechi yil? Yo, пробег ini bilmayman lekin. Пробег ini bilmaygan aka. O'zim gapirmasam gapga o'xshatilmadi. Ana kelaveringizda arzon narxda 15 million so'm bo'lyapti aka. Ha, Tiko. Birdan qo'shgandan keyin aka gazingiz bormi aka? Gaz benzindan ekan aka. Arzon mashina so'raganlarga, arzon mashina so'raganlarga mana. Aka nomeringiz nechi aka? 97 97lik. 618 58 54. Aka sog' bo'ling aka. Aka nechi buni? 97-yil ekan aka bu. Gazi yo'q ha? Benzin degan. Nechi yurgan aka? Bilmaydi nechi yurganini aka. Qancha deyapsiz aka? Puli qancha? 15 deyapman, 15 million so'm. Ha, sostanlari yaxshi mana ular. Suv dashib ko'tarmami deyman. Sostanlari zo'r. Na ko'tarmami? Hamda benzin. So'raganlarga, ana arzon mashina so'raganlarga 06 so'raganlarga 06 sostanasi zo'r udar. Ana tanovlar qo'yilgan aka. Konkret. Aka metani bormi aka? Metani bor ekan. Pultdan ochilgan metani bor ekan mana. Sostanalari zo'r. Kraska bo'lgan endi baribir kraska bo'lgan. Aka nechi yil aka? 83 ekan yili. Aka nomeringizni ayting aka. 91lik Aha. 472 Aha. 24 87. Ha, sog' bo'ling aka. Mana rossiyskiy mashin. Motorlar qilingan ekan. Yangi akkumulyator bosgan ekan.